ota-onalarda olishni davom etamiz. Mana Avaz akam karyeralar, mashmoshnalarda bolalar yetib kelishida, tunni kun uxlamasdan mehnat qilgan odamlardan bir Avaz aka Karim bo'ladilar. Avvalo prezidentimizga kattakon rahmat va ularning komandasi, mana bunaqangi mehnatkash akalarimiz sog'omon bo'lsin. Avaz aka, salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Omad. Eng zo'r muxlis dunyoda O'zbekiston muxlislari. Bravo. Rahmat. Abdurahmon aka boshlig'i eng zo'r muxlislar. Rahmat. Salomat bo'ling. Birinchi o'rin oldi. Inshaalloh, sog' bo'ling. Avaz Karimov, O'zbekiston sport va yoshlar siyosati rivojlantirish vazirining o'rinbosari. Ota-onalarni olishda davom etamiz. Hamma joyda ana qaranglar, mana bu yerda yana bo'ladi. Keling, keling, kim? Biz ham hozir qolamiz. Kefonimiz ko'rilgan, kelib dadani qo'lda turdi. Biz kech qoldik. Ula intiroz ke jonim. Senga savol. Mashinani kimga sovg'a qilding? Dadamga. Kalit qani? Mana. Onani qo'lla, avtorulga o'tirmaysan. Men nuqta. Avtorulga o'tirib ko'raymi? Ko'raylik, rol yarashdi, yarashdi qilaylik. Rahmat, rahmat. Yarashdi, yarashdi qilaylik, xudo xolasa. Ochib beraman. Qani o'g'il, ochiqmi-kan? Ochiq. O'zi ochib beradi o'g'il. Barakalla. Otangga rahmat. Qani bitta. Qani rolida pip-pip qiladigan joyi ham bordi. Qani hayt pip-pip. Tabriklaymiz. Endi biz ukam otangga rahmat. Davom etamiz. Keling, bitta haliyam intervyu davom ettiring. Dars yuramiz, ketdik. Ha, hamma shunaqa. Jonim, qalaysan? Qalbi mashinaga kelib qoldi. Qani. Dadasi keling. Assalomu alaykum. Kalib qani kalib sizga sovg'ilgan ekan. Mana kalib. Ha, o'zi rais bo'yga berib yubordingiz. Akamda mashinaga o'tirib ko'rsatib bering, yana bir ko'raylik endi. Yo'q, o'zingiz siz ochib bering. O'zi ochib beradi deysizlar. Yo'q, kalitni berasizmi? Yo'q, o'tiring, o'zingiz o'tirib ko'rsatib bering, o'tirib. Qani, qani, qani. Bitta zavod qilib berasizmi, bitta zavod qilib. Qani, ha, xalasdoyda o'tiribdimi ish qilib o'zi? Yo'q, ovozi ham chiqmas ekan. Qarang. Ha ha ha. Tang qo'yibdi, gaz bering, gaz bering. Oo! Bitta qarang. Tang tang ta ta tang qilib bering, ha. Ha, ketdi. O'zbekiston! Rahmat, muborak bo'lsin. Bu qayerga ketadi bu mashina hozir? Birinchi Navoiyga keyin Qoraqalpog'iga. Qoraqalpog'iston. Akajon Qoraqalpog'iga ketadi. Bu Jensbek yozibdi, qarindosh emasmisan ish qilib? Yo'q. Kishi meni sarimsoq qilib yubordimi? Assalomu alaykum, Rahmon aka. Mana o'zbek futbolining legendalaridan Rahmon aka bo'lalar. Mana shuni o'rnida, shu stadionning o'rnida oldin MHSK stadioni bo'lardi. Schalke 04 ekan. Germaniyadan. Germaniyadan. O'sha golni topib qo'yib yuboramiz montaj qilib. Ha, ha. Haligi Zidan bor-u, damini olgan. Shu kimdir shunaqangi bir pastni zo'rini berishgan. Pastni zo'rini berishgan bular kimning o'shani past esimda yo'q. Chiqibdi. Ano Lebedev. Lebedev past bergan shu akamiz shu turgan joyda. Sixodi. Mayor sixodi. Chapada turdingizmi? Bo'lmayapti. Qonda. Chempion Miraga bo'latadi. Chempion Miraga shu sixodi to'xtatmasdan bir 30 metrdan kelayotgan. Dada qilgan divatga shuna kirib ketgan. Varadamday qilgan. Hind degan. Nima bo'ldi hozir degan? Rahmon aka bolalar, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasida vitse prezidentlardan birlari bo'lishadi. Abdurahmon katta rahmat sizga. Rahmat, rahmat. Poddershkalaring uchun mana shu hamma Janubiy Koreyani trener tan oldi. Mana shuncha poddershkada bolalar hayajonlanib chunki o'ynamagan ular. Bizni balishlarim bularga yutib olmaysizda. Katta rahmat, rahmat. Rahmat sizga. Rahmat, Rahmon aka. Biz davom etamiz, ustozlar bilan ko'rishdik. Mana endi ular ham ko'rishdik, tabriklaylar. Mana. Hamma ko'rsatib beryapti-da hozir. Kalit qani? Kalit. Kalit qani? Kalit dadasi o'tirmadi rolga. Qani bitta o'tirib ko'rsatib beramiz. Yarashdi, yarashdi qilaylik qani. Yarashyapti. Qo'qon do'ppilar bilan yarashmay qolsin ey voy. Voy voy yarashdi qani qara. Mashalloh. Hamma ota-ona o'tirgan ekan, signalni tap-tap qilib chob beryapti lekin. Mana mana yon boshdagisi. O, qulu bo'lsa, qulu bo'lsa. Bitta savolda Mikrofoni bormi ekan? Voy, bor ekan mikrofoni. Bo'lganda ham hali zo'r, luki ham bor ekan. Tabriklayman. Salomat bo'ling. Xudo xolasa, hojilari hojona bo'lib yurish nasib qilsin. Tarbiya bergan farzandingizga rahmat, sizga rahmat. Tanjoningizlar sog' bo'lsin, umringizlar uzoq bo'lsin. Xudo xolasa, bunaqa mashinalarda har kuni sovg'a qilaversin, xudo xolasa.
katta yigitlar. Ha? Jahon aga endi xudo xolasa kiyinsin. Balki Indoneziyaga qo'shilib qolasizlar. Mani o'g'limni so'radi yigitlar, o'rtoqlari bo'ladi Jahongir Fazilov. U ham 20 yoshda, lekin afsuski travmalari bo'lib bu narsada turib terma jamoaga qo'shila olmadi. Mana bu yerda ota-onalar turibdi, jim turishdi. Dadadadan assalomu alaykum ukajonim. Hapomisan, sochlaring zo'r ekan. Ozginasini menga berib yuboring demdim deb qo'yolmayman. Ukajonim, mashinani kimga sovg'a qilding? Dadajonim, sizga tabriklayman. Umringizdan baraka toping. Hamma ota-onalar o'tirib ko'rsatib beryapti. Qanday yarasharmiki, o'tiringchi bir ko'raylik. Endi bir ochib ber o'zingiz, o'zingiz ochib ber. Dadajonning o'zi yo'q, mashinani ochib beradi. Eshigini ochib ber. Eshigini ochib ket, qarqar. O'tiring endi bir ko'raylik. Bismillahir rahmonir rahim. Yuqsin, yuqsin. Mashaalloh. Qani sizlarnikini ham aytfoni bormish qilib bor. Bitta signal chavoring, bitta xursand bo'laylik. Ketdik endi. Tabriklayman. Sog' bo'lasizlar. Xudo xolasa buni hali Equinox, Malibu, Falibu taxoylariga almashtirib olyapti xudo xolasa. Ketdik. Endi qaranglar. Agar aylanib o'tamizsak 33 ta mashina bordi. Qaysi biriga ulguramiz? Mana menga boring Rahmonaliyevga kamanda. Mana bizani fan klublardan raislardan biri, brigadirlardan biri. Inshaalloh yoramiz. Odilxo'ja ukamiz. Uzibi pastki chiziqcha Odilxo'ja. Odilxo'ja topaverasizlar. Ketdik. Umarali intervyu beryapti ukajonim. Qarasan. Kalit qani kalit? Kalit kimga berding? Krasavchik. Mana shu bolalarni katta bo'lishiga mamnaqaligidan qarab yurgan Azamatjon bo'ladilar uni. Tarbiyachi Bunyodkor akademiyasini shu remen ko'tarib yurib tarbiya qilgan bor bolalarni. Shunaqa bo'lib. Boshni qani ichidan o'kal. Bo'ldi. Sog' bo'lsang, omon bo'lsang bo'ldi. Bos gazim o'ka. Faqat pastda qayda, sekin qayda. Iloj bo'lsa berib yuborgan olsin. Berib yuboramiz. Orqa sideniga hech kim o'tirmaydi. Orqa sideniga hech kim o'tirmaydi. Oynalar tonirovka qilingan ekan. Zavodsky tonirovkami? Buni qarakin tonirovka ekan deydi. Mana oynalar tonirovka qilingan. Bay qarang. Yomon ekan, yomon. Zavodda shunaqa chiqyapti. Ey, jim kuchayapti. Akan kuchaydi, akan. Bilmadim, gaz bormi? Gazi bor deyaptimi? Ochib ko'ramiz, doktor. Bagajni ko'raylik. Ruxsat berasanmi? Ruxsat berasan. Qani, gazi bormi yo'qmi ko'ramiz. Dadan! Gaz yo'q. Lekin hidlaringdan yangi mashinani hidi boshqacha bo'ladi-da, lekin bor, yangi mashinani hidi boshqacha bo'ladi, bor. Ey, to'xta, yana bir marta nafas olib yur. Davom etamiz. Yo'q, qo'ydik. Gaz yo'q ekan, gaz nima kerak bor o'zi? Ne anaq benzin o'zi arzon bo'lib ketdi. Bostirib boramiz. Assalomu alaykum. Dodam, yaxshimisiz? Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Bitta signaldan chob bering, o'zingiz dodamga signal chob bering, mashinani bitta bosib bering, bitta ha. O, rahmat dodam. Dodilamlar? Barakalla. Sen o'z qatli yigiting? Toshkentda Jahongir bilan o'sgan mash bola, to'g'rimi? Xudo xolasa o'g'lim ham sizlarning bo'lib turib, jahon chempionlari bo'lib, Osiyo chempionlari bo'lsin inshaalloh. Mana biz Roditelskiy komitet, biz bular bilan qancha yurganmiz. Tabriklayman. Mana ukajonimizning otalari, sog' bo'lsin. Amakisi. Otasi boshqa. O'xshab ketadi sizga. Mana o'g'limda ham. Sal. Ha? Shimadagi ham. Bunyodkor. Dadam. Sog' bo'l. Finalgacha finalda bu narsani tozalagan mashina bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Bitta bes aqlsiz koptoni uzatmagan bola shu bo'ladi. Eshitdinglar, birorta ham aqlsiz kopta uzatmagan. 13-chi 10 momentda kechirasiz oqtardik-a? Ha, o'ta yo'q, bormagan biz. Nima bormading? Ertalab kecha yig'ishga bordim. Bording? Televizor 13 bormagan. 13 3 3-chi. 3 3 ha, uzr, charchab qoldi odam. Televizor qani, televizor qaraqasi qani? Sertifikat. Hali uyga qo'yib yubormayapti yuklar. Bugun borib olamiz. Kimdir telefon qilyapti. Hozir vaqt yo'q unga olgani. Biz davom etamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, tinchlik, xotirjamlik. Chempion bo'lasiz. Yopiq hali ochiladi. Ega, ha, kalit tushmayapti, topolmayapsan. Bu kimniki bu? Kimniki? Qaysi do'stingiz? Abbos Fayzullayev. Abbos qani o'zi? Mana bu. Mana ulardan bo'shamayapti. Ha, bir soatdan beri Abbos o'sha podiumdan tushgani yo'q-a. Ish qilib anaqa internetimiz vaqtlari ko'payib ketib qolmadimi ish qilib anaqa. 5.5 ming bo'lib ketdi. 15 ming bo'lib ketdi. Dadasi.
Abbas akan dadasmiz. O'xshaydilar o'zi, bo'yam bassa hammada o'xshagan. Bitta mashina haydab ko'rsam, haydar endi. Zat qilib bip qilib bering bitta. Abbas Faydullayev. Eng haligi ko'zga ko'ringan butun hamma yaponlarni, hammaning tiliga tushgan Abbas Faydullayev 14-chi raqam dadalari qani. Qani? To'g'rimi? Zat qilayman hozir. O'zi ham kelibdi mana Abbosni. Abbos o'zini ham qo'ysay. Ha, qurang, qurang. Buroring. Voy, bitta pipip qilib qo'yinchi qani aka. Ey mana, yon boshda. Ha, ketdi. Oo, Abbos. Ey, voy, Abbos qarang, dadasini olishini. Hammaga nasib qilsin shunaqa bo'lish. Abbos uka jonim, tabriklayman. Sog' bo'lgin, salomat bo'lgin. Hammamizga nasib qilsin shunaqalar, ha? Abbos. To'la aka, to'la. Aka, orqasida bitta anaqa gaz balon ham qo'yib qo'yganmiz, to'ldirib qo'yganmiz, zapas qilib. Yana biror aka mana kartani ham berib yuboraylik. Tabriklaymiz Abbos aka jonim. Oysi o'tiring, o'tiring. Voy, birinchi oysi kelib o'tiryapti. Qoy, qoy. Abbos aka jonim, tabrik. Ana ol endi yana bitta rasmni Abbos. Abbos ana. Abbosga tan qo'y bersin. Ana ketdi. Rasmga olib qo'yamiz. Qani, qani, yopamiz. Qani, olib qo'yinglar rasmga. Rasmga olib olinglar to'yib, to'yib. Bu mashina Sirdaryoga ketadimi endi? Sirdaryoga ketadi. Hammasi bir chovorsa yomon bo'lardi, o'tirib olib. Qani, ketdik, davom ettiramiz biz. Abbos aka, tabriklayman, tabriklayman aka jonim. Ketdik. Assalomu alaykum, o'rta boshliq. Sizlarga tinchlik uchun rahmat. Sizlar borsizlar, biz maza qilib tinchgina uxlaymiz. Tinchlik. Sog'lik salomatsiz. Qaranglar. Faqat anaqalarni olaveramizmi futbolchilar? Mana trenerlar, trener yordamchilarni ham olaylik. Assalomu alaykum. Poздравляем, поздравляем. Поздравляем. Aka, tabriklayman. Tabrik. Lekin men yutdim Avstraliya bilan chamiz, men to'g'ri topgandim. Avstraliya bilan o'ynaymiz dedim, esda bormi?